できAssalomu alaykum ahli YouTube o'zbekim uylarni ashaddiy muxlislari qachon Baxtiyorbek Solim arzonroq yer qo'yadi deb kutayotganlar so'raganlar mana xudo xolasa sizlarga Toshkent viloyati O'rta Chirchiq rayonida shu tumanida O'rta Saroy mahallasida mana zo'r 10 sotli joy sotilyapti. Shundaylar O'rta Chirchiq O'rta Saroy mahallasi shunday betonkaga yaqin 1 kilometr betonka zo'r joy ekan. Mana yaxshi mahalla, qo'ni-qo'shnilar hammasi bor. Mana shu yerda 10 sotli joy. 38.80 ga 24.80 joy vremenkalarini sotilayotgan ekan. Kelishtirib berib yuboraman deyaptilar. Ana shu 10 sotlini hammasini 40 ming deyaptilar. Yana bemalol baraka qilsanglar ham bo'lar. Kelib yarimini beraman yoki bir 2 sotlini sotinglar, 2-3 sotlini so'rayotganlar ko'p edi-yu. Beraman aka so'ragan narxingizda menga 2 sotlisini soting, 4 sotlisini soting desanglar. Balkim sotib yuborarlar gapinglar. Pastdagi nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Qo'yliq bozor shu yerdan 17 km ekan. Hozir men o'zim yurib keldim. Yuringlar, ko'rsataman. To'r burchi zo'r mahalladan toza joy ekan. O'rta Saroy mahallasining shunday sentrida ekan. Mana joy, to'r burchi daraxtlar ekilgan. Suv, gaz, svet bor ekan. Kelgan qo'ni-qo'shni tortib olishgan ekan. Yaxshi bor ekan. Mana shu joy. Bunaqasiga 24.80 oxirigacha 38.80 joy ekan. Olib qolinglar, kelib qolinglar, O'rta Saroyliklar, yaqinda sizlar ham uylaringizni reklamaga qo'ymoqchi bo'lsanglar, mana O'zbekim uylariga akras mahallalarga kelib qolganmiz. Aloqaga chiqinglar, kelishtirib sotilmayotgan joylaringizni reklama qilib sotib beramiz. Aloqaga chiqinglar. Pastdagi nomerlarga kerak bo'lsa aloqaga chiqarsiz. 99-363-06-02. Joyni egasining nomeri pastda. Bizda bilasizlar, o'rtakashlar yo'q, maklerlar yo'q. Bemalol savdolashinglar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar yaqinda.